Moy, ke o'g'lim, ke. Ke, qushchangni o'ynataman, ke o'g'lim. Turishini qaranglar buni. Xarakteri bor buni. Xuddi odamlarga o'xshaydi. Xarakteri yaxshi bo'lsa keladi. Ana yaxshi bo'lmay turgan bo'lsa kelmaydi. U o'sha yerda o'tiradi. Chaqirsangiz ham qaramaydi, gapirsangiz ham qaramaydi. Mana shu qovog'ini solib o'tiradi. Mana shuni qovoq solganini shundoq bilaman, shu ko'zini tepasidagi do'mboq joyi ishib qoladi. A boshqa payt bo'lsa yaxshi bo'lib qoladi. Moy, moy, ke o'g'lim. Ke, mana qushingni o'ynaymiz, ke. Ke, qushni o'ynataman, ke o'g'lim. Ke, turishini qaranglar buni. Jonim mani. Turishini qaranglar, chiroyliligi o'zi judayam chiroyli. Bu ham yuvosh. Barsik ham yuvosh.